Ustaga hormanglar, hormanglar. Biz salomat bo'ling. Charchamanglar. Hali nechi puldan bo'lyapti, usta, bu uratmamiz kvadrati? Краска si bilan 40 million bo'ladi. Шпаклёвка, краска 40 million bo'ladi. Ha, молодец. Yaxshi narsa. Объём qancha, объём? Объём 250 kvadrat. Потолок i bilan, ha? Потолок i bilan. Qirishi ham, ichi hammi? Потолок qilib beramiz ichiga. Ha. Xudo xohlasa, nasib bo'lsa. Alloh kuch quvvat bersin, charchamang, usta buvi. Ha, usta buvani qarang, mohir ustalarni zo'rida bu kishi. Gilamlisi. Shundoq ishlaydi devorga, umuman es qolmaydi. Mo'ljali ham birdan chiqib ketadi, qarang. Manzilimiz Qashqadaryo viloyati Kasbi tumani, Kasbi rayon sentrida ish olib borilmoqda. Hozir katta bir ikki etajli magazinni podvali bu. Doston studiyani magazinlarni podvali. Kimni qiziqtirgan taklif savollar bo'lsa, kommentariyaga yozib qoldiring, azizlar. Javob qaytarishga harakat qilamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Kanalimizda yangi videolar obuna bo'lishni unutmang. Xayr, sog' salomat bo'linglar.